Voy. O'sha beshtasini skladga taxlab turinglar. Birpas turib boraman yana. Keyin hozir o'zim qo'yaraman. Voy, tavba. Ha, ona, nima qilyapsiz? Hech shu ninadan ip o'tkazolmayapman deb bolam, ko'zim o'tmayapti. Qiynalib ketdim. Hozir men o'zim o'tkazib beraman. Ha, onam, ha, onam, qani beringchi. Qani? Oson-ku, oson. Voy, ko'zlarim og'rib, qamashib ketdi. O'tkazolmadim a. Hozir mana. Hozir mana qani. 1 2 3. Voy, o'tmayaptimi? Ko'zim o'tmadi-yu meni ham. Qani, achkingiz taqib ko'ringchi. O'tkazolmading, bolam. Qalay? Yarashdimi? Ha, yarashdi. Zo'ra. Adasi, o'tkazib beraymi? Ishingni qil. Xo'p. O'zimiz o'tkazamiz, a? Hozir mana. 1 2 Ana! Ana. Mana bo'ldi. Voy, baraka top bolam, Achkingiz rahmat. Qanday o'g'lingiz bor, a? Ha. Siz o'tirib turing, onam. Bo'pti, xo'p. Men hozir. Bismillahirrohmanirrohim. Adasi, rostdan o'tkaza olmadingizmi hozir? Atiydan qildim. Nimaga unaqa qildingiz? Onam qarab qoptilar. Ko'ngillariga tegmasin deb qildim. Ko'zimni nuri sandirdilar. Hech tushunmas ekanman. Endi tushundim.